ustoz kishi o'zi ichmasayu ammo ichkilik bor davrada o'tirishi gunoh kabirami bismillah alhamdulillah vavaamala ve rasulullohibad albatta bu gunoh kabiro deyiladi chunki rasululloh sallollohu alayhi vasallamda imom termiziy rivoyat qilgan hadisda abu xurayra roziyallohu anhudan rasululloh aytgan ekanlarkiabu kam a sollallohu alayhi vasallam kimki agar olloh va oxiratga ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa aroq quyiladigan dasturxon atrofida o'tirmasin deganlar demak aroq quyiladigan dasturxon atrofida o'tirgan odam o'sha aroq ichgan odamlar bilan hukmda bir xil bo'ladi innakum idan misluhum deganday alloh taolo sizlar o'shalardek bo'lasizlar ya'ni ollohni oyatlariga kofir bo'ladigan va masxara qilinadigan majlisda o'tirmanglar turib ketinglar yerdan agar o'tirsalaring sizlar ham o'shalar bilan bir xil bo'lasizlar deyilgani kabi bu ham xuddi shunday ya'ni aroq ichilgan majlisda o'tirgan odam o'sha ichuvchi bilan bir xil holatda bo'ladi hukmi endi aroq ichgan deb turib unga jazo berilmaydi lekin allohni huzuridagi gunohda bu odam aroq ichganlar bilan birga o'tirgandan keyin o'sha odam gunohini olaveradi xuddiki masalan bir odam nohaq bir qon to'kib odam o'ldirsa o'sha nohaq qon to'kib o'ldirgan odamga buyoqdagilar chapakcha olib xursand bo'lib tursa hammasi gunohda sherik bir xil bo'ladi o'ldirgan ham buyoqdagi tomoshabinlar ham lekin jazo paytida o'sha o'ldirgan odamdan o'ch olinadi bitta odamdan sizlar ham rozi edinglar sizlarni ham o'ldiramiz deyilmaydi bu gunoh jihatidan lekin hammasi bir xil gunohkor bo'ladi bu masalamiz ham xuddi shunday aroqni ichish ya'ni bu boshqa ichgan odamga u dunyoviy jazosi ham bor va yana birga o'tirgan odam bo'lsa bu gunohda o'sha bilan sherik bo'lgan odam bo'ladi hammasi o'zini nasibasini oladi ollohni huzuriga borganda kerakli jazosini oladi shuning uchun ham musulmon odam bunaqangi majlislarda o'tirmaslik kerak ya'ni harom aralashgan allohni la'nati tushadigan joylardan chetda bo'lishi kerak vallohu alam